Bir-birimizni qanchalik bilamiz? Sen bitta san'atkor o'ylaysan, ya'ni qo'shiqchi. Men bitta qo'shiqchi o'ylayman. Yaqinda chiqammi? Juda ko'p bo'lmadi-yu. Da yaqinda chiqqanda. Ay bilan. Yo'q. Aybula Tursun. Yo'q. Ayol kishimi, erkak kishimi? Erkak kishi. Yorqin xo'ja. Yo'q. Saniki ayol kishimi, erkak kishimi? Ayol kishi. Yaqinda chiqqanmi? Yo'q. Lolami? Yo'q. Yaqinda trend bo'ldimi qo'shiqlaridan? Da, juda ko'p trendi. Rayhonmi? Men hali aytmadim variantimni. O'zbekistondanmi yo chet eldanmi? O'zbek, Yulduz Usmonovami? Yo'q. Voy mani akaxonlari degan o'sha. Yo'q. Ozoda Nursaidova. Juda unaqa judayam eski emas. Sultonposhsho O'dayeva. Oq ilon, oq ilon. Ay yo'q. Shahzodam. Yo'q. Dil so'zmi? Yo'q. Galiz o'tib ketdi bo'ldi. Yaqin orada birorta qo'shiq hit bo'ldimi? Qaysi qo'shiq? Qanaqa temada ko'p aytadi? Hayotiy temada. Global muammolar haqida aytadi. Konstant. Topding? Yosh kattami? Judayam yosh emas, juda katta emas. Jasminmi? Yo'q. Men topib qo'yadi deb o'ylaganim. Ziyodami? Yo'q. Turmush qurganmi yo'qmi? Qurgan. Nos. Ha, men eshitmaganman. Dil sen yutding. Yutuq uchun senga bitta free.